Assalomu alaykum. Akalar, sizlar YouTube'dagi hamda Telegram'dagi Ahmadjon o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Akalar, bu kaptarlar Samarqand zotlari ekan. Samarqandda kaptarlar. Mana shu juvoni 4 oylik kaptar ekan. Endi sizlarga qo'ldan kelgancha montaj qildim, sekinlashtirib, tezlashtirib. Tezlashtirganim yo'q, sekinlashtirdim. Tezlashganlar o'z holatida. O'zi shunaqa tez raketa ekan, chiqib ketishini ko'ringlar akalar, kaptarlarda. Yusuf emasin, barakasini versin. Samarqandli akalar, respekt. Zo'r ekan kaptaringlar. Yoqdi menga. Nima desam bo'ladi? Uchirib mazza qiladigan kaptarlar ekan. Soati ham normalli uchagan akalar. Hozir kunga 3-4 soat dedi uchishni. Sotuvda bormi degan akalar uchun akalar nomeri nimas? Ashlichkasini iloji bo'lsa shu nomerni olib Telegramdagi kanalimga qo'yib qo'yaman. Narxini eshitib olinglar, tushunib olinglar. Narxi $100 $500 dedi, o'ziga qarab dedi. Telegram kanalim bor, mana Ahmadjon o'zi o'zim rasmim turadi. O'sha yerga tashab qo'yaman akalar. Nomerni ham so'rayman, agar nomer bo'lsa nomer, bo'lmasam lichkasini tashlayman. Net so'roqni teskari qo'ygan lichkasiga. Yozib qo'ygan. Chatiga tashab qo'yaman. Mana shu kapta. Imini shu videoda chatiga egasi deb mana shu deb tashab qo'yaman. Bu yerda yurgan holati. Bular ham o'ziga yarasha misol hamma kaptarni bilsanglar, o'ziga yarasha qoni tozasi bor, tozamasi bor. Endi Samarqandni kaptari desa hammasi ham bunaqa uchirmasa kerak. Chunki bitta blogger bizga o'xshagan kaptar Abdurxoloyga o'tib video qilgan. Shu Samarqandga o'tgan, bozorga borib otgan, shunaqa pulga olib turib, 50 ming, 100 mingga olib turib, agar o'ttaqa wind qilib urib chiqsa pul beradi, agar unaqa o'ynamasa, hali u yoqqa yonboshga ketib varadiganlar bor, unaqa o'ynamasa pul bermagan. O'ynagan ashnaqa uchkalarmi, uchkan bo'lmagan ham, har xil bo'lgan. Lekin o'zi hammamiz bilamiz, hamma kaptarni o'ziga yarasha zoti zo'ri bor. Misol Andijonniki ham misol 100% hammasi uchadi degan emas. Toshkentda ham hammasi uchadi degan emas. Qasdur uchib o'ynaydi, qasdur uchmaydi. Uchishda ham farq bor. Hamma kaptar qanot bor uchadi, prostaki qoni kuchli, zo'r uch, qoni kuchli bo'lsa uchmasi mumkin. Buni hech kim bilmaydi. Alloh biladi xolos. Agar qoni prostoy, misol uchun qoni gibrid bo'lsa ham uchaveradi kaptarlar. Prostaki qoni tozasi misol zot hisoblanadi. Misol oddiy hamma yoqda ham qoni tozasi bo'ladi, lekin gibrid narsa naborot kuchli uchishi mumkin. Misol kimdir shuni Andijon bilan, Andijon kaptari bilan chatishtirib chiqarishi mumkin. Kallasi Andijon sifat lahmachga chiqadida, keyin uchishni qo'yaveradi, uchaveradi. Lekin uni keyin Andijonga juplasa lahmachga Andijon sifat chiqaradi. Xullas qon buziladi. Libo'y joyga misol kimdir so'rasa, mana Andijon kaptari deb tashlay olmaydi, yoki mana Samarqand kaptari deb tashlay olmaydi. Sababi qoni buzilib ketgan bo'ladi. Endi sizlarga shuni ko'rsatdim. Kaptarlar menga yoqdi, lekin faqat o'yinlar o'ta kuchli ekan, lekin tepada ko'pchilik aytadi, tepada ko'rsating kaptarni uchganini de. Agar tepada telefonlarni kuchi yetmaydi buni olgani. Agar kamera olaman deb qiziqdim, haqiqatdan kameraga qiziqsam $3000 ekan. Endi xudo xolasa Allohga oson shunday rizqimiz qo'shilib qolsa shunday bitta kamera olib qo'yaramiz xudo xolasa. Endi O'zbekistonga borsam olaman. Endi bu yerda hozir biz ham strokada ishlayotgan bo'laman. Endi hozir menga ham qimmatliklar $3000 to'g'risi kamera olgani. Endi kamera olgandan keyin $1.5 ming kompyuter olish kerak. Shunaqa akalar, $4.5 ming, $5 ming pul tiqish kerak. Keyin biz bilan siz aytganaqa video chiqadi, u osmondagini oladigan chiqadi. Biz yangi telefon olganmiz, baribir uni ham kuchi yetmaydi ekan, tepadagi narsani ololmaydi ekan. Unga spesial shu 70-300lik anaqa obyektivlar bor, undan ham kuchlilari bo'lsa kerak. Men bilaman 70-300lik bor, o'sha kan obyektiv olib beradi. Endi xudo xolasa O'zbekistonga borsak harakat qilamiz olishga. Endi boshqa planlar ham bor. Xudo xolosa Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar akalar. Bozorlardan sizlarga jivoylarni ko'rsatib turamiz. Borib qolsak.
hozir bitta ikkita akalarimiz ham bor, yaqin akalar. O'z bozorda yuradiganda, endi bozorga chiqib turgan sizlarga iltimos qilaman. Bozorlardan ham video qilib tashab turadi, jonli ko'rsatib turadi. Telegramdan uzoqlashmanglar akalar. Telegramda jivoy odam bo'ladi, YouTube da misol podpis